Qo'limda turibdi ikki xil stop. Biri original, biri Xitoy. Shuni qo'llaringizga olinglar, tak paketini shundoq ko'taringlar. Ichini ko'rsalaringiz, nikli mundaqa vanna bo'lib turadi. Original stop pulini berib, Xitoy stop olib qo'ydim. Legendar stop aynan optira bo'ladi. Assalomu alaykum, bizning YouTube'daki ashaddiy podpechilarimiz. Bugun optira stop haqida gaplashamiz. O'rtoqlar, nima uchun men o'yda bugun sizlarga obzor qilyapman? Chunki magazinda video olishga vaqt bo'lmadi. Klientlar kelaverdi. Vabshe ulgurmadik. Endi esa o'yga kela videoni davomini olaylik deb, xudo xohlasa o'yda sizlarga obzor qilib beraman. Unda videomizni boshlaymiz. Mana bunisi original Optra stop bo'ladi, bunisi esa Xitoy bo'ladi. Nima uchun men sizlarga bu Optrani bugun obzor qilyapman? Chunki ikkita podpechimiz, ya'ni YouTube'dagi podpechimiz kommentariya yozib qoldiribdilar. Aka, agar iloji bo'lsa, mana shu Optra stop haqida ozgina bo'lsa ham ma'lumot berib o'ting. Ya'ni men original stop pulini berib, Xitoy stop olib qo'ydim. Shuni tushunmayapman. Ya'ni boshqalarga ham yaxshi video bo'ladi, shuni chiqaring deganliklar uchun men sizlarga aynan mana shu haqida video chiqardim o'rtoqlar. Videoni kuzatib boringlar. Xudo xohlasa sizlarga juda ham qiziqarli bo'ladi. Faqatgina sizlardan bitta iltimos, bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Agar sizlar obuna bo'lib qo'ysalaringiz, u bizaga juda ham qiziq o'rtoqlar. Unda boshlaymiz. Originaldan birinchi originalni tushuntirib o'taman. Farqini o'zlaringiz magazinga borsalaringiz, xudo xohlasa bemalol bilib olasizlar. Masalan, original hozir kunda narxi 110 dollar. Xitoy esa hozir kunda 55 dollar narxi. Unda boshlaymiz. Original Optra stop qo'limda turibdi mana. Birinchi farqi qaranglar. Hozir men sizlarga tushuntirib o'taman. Birinchi farqi originalda mana bu yerda yozuv bo'ladi. Birinchisida yozuv bo'ladi. Ikkinchisida esa tagida Made in Korea degan yozuv bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Mana shu yozuv bo'ladi. Uchinchisi esa o'rtoqlar tashqi tomoni sali qoracha bo'ladi. To'rtinchisini aytib o'taman sizlarga. To'rtinchisida esa orqasida ham Made in Korea degan yozuv bo'ladi. Mana shunisidan bilib olasizlar. Agarda hozir padelkalari yanada yana bir xili chiqqan, u stopmanda yo'q edi. O'shaning uchun bunaqasini obzor qilyapman. Yana bir xilda OM deyiladi, ya'ni koreyskisi bor, OM bor, keyin Xitoyki bor. Uch xili bor-da o'zi optirani. Menda hozir ikki xili bor, o'shaning uchun men sizlarga ikki xilni obzor qilyapman. Yana bir xilda orqasida mana bunaqa Korea yozuvi bo'ladi-yu. Lekin mana bu yog'ida bo'lmaydi, pastida bo'lmaydi. Chunki pastaksini qilish bu juda ham qiyin narsa, ya'ni bu oynani ichki tomonidan qilingan o'rtoqlar. Shuning uchun pastaksini qilib bo'lmaydi. Mana shunisidan bilib olsalaringiz bo'ladi. Endi esa men sizlarga hozir Xitoyni ko'rsatib o'taman. Mana bu Xitoyi bo'ladi. Xitoy Optra stopimizni ichini ko'rsalaringiz, nikli mundaqa vanna bo'lib turadi o'rtoqlar. Keyin tagida Made in Korea i boshqa yozuv, hech qanaqa yozuv yo'q. Aynan tag qismida yozuv yo'q. Mana bu yoqqa kelsak, ko'rayotgan bo'lsangiz, yon tarafida ham hech qanaqa yozuvi yo'q. Endi esa orqasini ko'rsatib o'taman. Orqa qismida faqatgina 03/11/00/19/30 yozilgan bo'ldi. Ko'rdingizmi? Made in Korea, unaqa narsa yo'q. Keyin esa mana mamdoq aft qismi bilan qo'yaman. Ko'rsalaringiz mana, bunga qaranglar, mana ikkalasini orqa qismi ham ikki xil. Masalan, simlarda farqi bor. Masalan, buni simi incharoq, buniki esa sali qalinroq. Mana shunisidan bilib olsalaringiz bo'ladi. Shunda magazinga bordilaringiz, ya'ni Optra stop olmoqchisizlar, shuni qo'llaringizga olinglar, tag paketini shundoq ko'taringlar, qaranglar, tagida Made in Korea yozuvi bormi? Agar bo'lsa, bilingki, u original. Agar yo'qmi, bilingki, u Xitoy bo'ladi o'rtoqlar. Keyin yana bitta men sizlarga aytib o'taman. Mana bunda turgan payti, Optra stop turgan payti rangi ham ikki xil. Endi bilmadim sizlarda kadrda qanday ko'rinyapti-yu, unisini bilmadim. Lekin hayotda bu ikkalasi ikki xil. Agarda tushunmagan bo'lsalaringiz, xudo xohlasa magazinga kelsalaringiz, o'zlaringiz hayotda ko'rib ham bilsalaringiz bo'ladi. Bu Optra stoplarimiz originali tashqi tomondan ko'ringan holda video juda ham zo'r bo'ladi. Vaqti chotki turadi. Quyoshda rang-pang unaqa narsa bo'lmaydi. Masalan, men mashinamni 2014 olgan bo'lsam, Gentra'ni
o'shandan beri optra qo'yilgani hozirgacha bir xil turibdi. Agarda rangi sal uchsa, xudo xohlasa bitta polirovka qilasiz-da, keyin yana o'z holiga qaytadi. Xitoyda unaqa emas. Xitoyda uje mana bu yoqlardan, ya'ni girdlardan suv kirishi boshlaydi, rangi o'zgaradi, sarv bo'lib qoladi. O'shaning uchun narxi $55 o'rtoqlar. Agarda bizning videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa mana shu videomizni yaqin aka-ukalaringizga yo o'rtoqlaringizga hammaga yuborsalaringiz biz bag'oyatda xursand bo'lardik. Ular ham masalan bilib olardilar. Telegram hamma yoqdan yuborsalaringiz bo'ladi. Ularga ham qiziqarli bo'ladi o'rtoqlar. Biz endi nima qilamiz? Ya'ni sizlar uchun xizmatdamiz. Bizani kuzatib borganlaringiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Videom yoqqan bo'lsa, obязательно ekranga ikkita qo'ysalaringiz bo'ladi. İşte tırs qo'yinglar bo'ldi o'rtoqlar. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, men bag'oyatda xursandman. Hammalaringizga kattakon rahmat. Xudo xohlasa, keyingi videomizni nima haqda olishi, aynan sizlar kommentariyada uzoq qoldirsalaringiz, xudo xohlasa biz aynan mana shu haqda video olishga shoshilamiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Bizani poddeshka qilganingiz uchun hammalaringizga rahmat. Salomat bo'linglar. Sizlar bilan avtoaksuar. Rahmat.